Bugun mening kayfiyatim shunchaki ajoyib. Nega bilasizlarmi? Chunki men bugun hali qishloqni ko'rishga ulgurganim yo'q. Bu o'g'lan yana qayerdan kelyapti axir? Menimcha taxmin qilyapman. Hozir o'ldirasan-ku meni. Qishloqqa hozir sen yo'qligingga xursand bo'lib turdim. Hammasini rasvo qilding. Aqldan roz deymi? Nega uyingni obsidianga 1-aprel. Qanaqa 1-aprel qishloqqa sen ustimdan kulyapsanmi? 1-aprel bu yoqqasab. Boshida 1-aprelni kutayotgandim. Hech kesada Bilasanmi qishloqqa, sen meni jonimga tegding. Rostini aytyapman, yo'q bo'l meni qishlog'imdan. Uyimni ham yo'q qilyapsan. Sen faqat asab buzishni bilasan, yaramas. Asab chiqsa aql ketadi, o'zingni bos. Yo'q qishloqqa, men rostini aytyapman. Sen shunday asabimni buzib yubording. Sen borligingdan beri har kuni qayerdir portlaydi, har kuni nimadir bo'ladi. Shunchaki ket bu qishloqdan yoki men ketaman. Nima? Sen rostdan bu qishloqdan ketishini xohlaysanmi? Ha, shuni xohlayman. Judayam kulgili yetadi, bo'ldi. Hazillik tugadimi? Yo'q qishloqqa, men hazillashmayapman. Ket bu yerdan, narsalaringni yig'ishtir. Jiddiy gapirayotganga o'xshaysan. Bilasanmi nima? Menga ham jonimga tegdi bu qishloq. Ketaman. Jonga tegdi. Bitta hazilni ko'tara olmaydigan do'st kimga kerak? O'zimga yaxshiroq do'stlar topaman, tushundingmi? Ha, bu ish bilan meni ham juda ham xursand qilarding. Hamma narsalaringni olda ket. Nima, sen rostdan ketyapsanmi? Ha, ketaman, yo'qol. Ha, to'g'ri, yo'qol bu yerdan. Bo'ldi. Endi meni hayotim o'zgaradi. Mana shunday, vop, daraxt ham tayyor. Ajoyib rasm chiqdi, men sizlarga aytsam. Bilasizlarmi, nima qishloqsiz yashash shunchaki mazza ekan, lekin mazza qilib yuboryapman. Faqat bir tarafdan mendan ko'payib o'tdi. Juda ham qo'pollik qilib yubordim. Menimcha kechirim so'rash kerak. U qaytgan bo'lsa ham kerak. Har doim mashinaq ketdim deb qaytib keladi. Aniq qaytib kelgan bo'lish kerak. Hozir kirib shuning uchun kechirim so'rayman. Xo'y, qishloqqa qayerdasan? Qaytib keldingmi? Qaytib kelgan bo'lishi kerak edi. Qaytib kelmabdi-ku. Sandig'ini ko'raychi, bu yerda ham hech narsa yo'q. G'alati. Allaqachon qaytib kelgan bo'lishi kerak edi. Doim mana shunaqa urush chiqqandan keyin ketib qolib qaytib kelardi. Men esa undan kechirim so'ramoqchi edim. Umid qilamanki, biror xil muammoga uchramagan bechora. Voy la'nati, shu yerda ekansan-ku, men esa sen qaytib kelmadingmi deb qo'rqib ketibman. Yo'q, Artem, bu yerga qasos olish uchun qaytdim, bilib qo'y. Nima? Qanaqa qasos? Men sendan kechirim so'ramoqchi edim. Endi kech Artem. Ne kech bo'larkan? Mana shu yerda turibsan-ku. Meni kechir. Nega kreativga o'tding? Agar menga bu qishloqda joy bo'lmasa, bu qishloqqa bo'lmasa kerak degan qarorga keldim. Tushunmadim. Yerni kovla. Nimalar deyapsan? Nega yerni kovlashim kerak? Men nima? Tentimi? Bu yerda menimcha juda ham ko'p borga o'xshaydi. Aynan, bitta to'g'ri harakat va bu qishloq osmonlarga uchadi. Bu yerda qanchalik ko'p tenti bor? Qishlog'ingni 2 marta kosmosga chiqarishga yetadi. Yo'q, sen bunday qilmasliging kerak. Yo'q, men buni qilaman. Yo'q, men bu qishloqni shunchaki portlatishga qo'ymayman. Yaxshisi o'zim hammasini. To'xta. Agar chatda Arti kreativga o'tdi degan so'z chiqsa, shu zahoti hamma joyni portlataman. Ishonaver, meni to'xtatishga ulgurmaysan. Redstone blokni yerga qo'yish tezroq bo'ladi. Unda nima qilishimni xohlaysan? Orqangga qara xolos. Nega? U yerda nimadir bormi? Nima? Tushunib turganingdek, sen shu olmos izini poyaniga eng tepasiga chiqishing kerak. Va buni qilish uchun senda 5 ta imkoniyat bor. Tushunarli. Va shunda sen qishloqni tinch qo'yasanmi? O'ylab ko'raman. Nega 5 ta imkoniyat bitta emas? Bittada chiqa olmasligi yardiqda. Qishloqqa, sen menga past baho berayotganga o'xshaysan. Menimcha esa g'irt teskarisi bo'lyapti. Ay, la'natim, bu yerda sakrab bo'lmasmidi? Bir qator yo'qligini ko'rgandim, lekin sakrab o'ta olaman deb o'ylabman. Lekin buni iloji yo'q ekan. 4 ta imkoniyat qoldi e'tiboring uchun. Ha, endi ehtiyotroq bo'laman. Qani tepada seni boss kutyapti. Mayli, davom etish kerak. 4 tagina jonim qoldi. Bu esa nimaligini men bilaman. Bu tenteran topdimmi? Nima ham bo'lardi yana? Fantaziyang yo'q-ku seni. Qishlog'ingni portlashini ko'rmoqchimisan? Yo'q. Unda hazillashma. Men bu yerdan andiq o'ta olaman. Vop.
shu yerdaman. Bu umuman qiyin bo'lgani yo'q. Keyingi bosqichga o'tmamasam. Ha, shusiz ham keyingi bosqichga o'taman. Buncha shoshilasan nima? Bu yerda qulf bor ekan-ku, qanday kod bo'lishi mumkin axir? Men buni qayerdan bilishim kerak? Odam degan. Sal e'tiborliroq bo'ladi, odam. Yaramas qishloqqa. Seni urban bo'lmaydi, yaramas. Mayli, bu muammo emas. Bu yerdan bir marta o'tdimmi, demak ikkinchi marta ham o'taman. Tayyor. Parol menda tayyor. Sen nima qilyapsan? Qiyinlashtiryapman. Nima bo'lardi? Tezroq o'tmasang, umuman o'tmayman, yoqib qo'yaman. Paroling ham ajoyib ekan-ku. 1991 O'zbekiston mustaqil bo'lgan yil-ku bu. Tasodif. 1991-yil 31-avgust kuni O'zbekiston o'z mustaqilligini e'lon qilgan. 1-sentyabr esa mustaqillik kuni deb hisoblanadi. O'ylanatib bo'shatib bosib yubordi. Chalg'i bosib kerak edi. G'alabaga imkoniyatlarim yanada kamaydi. O'zi sog' joyi qolmagan, sen yana nima balolar qilyapsan? Yana yiqilay dedi. Qishloq qanchalik chiroyli portlashini ko'rmoqchiman-da. Ishonaver, sen bugun buni ko'rmaysan. Xo'sh, yo'l ham ochildi. Endi davom etsak ham bo'ladi. Voy, qo'rqib ketibman. Bu yana nima balo bo'ldi? Lazer! Sening ishonching komilmi o'zi bu yerdan tirik o'tish mumkinligiga? Yo'q. Qanchalik yaxshi o'tsam ham kamida ikkita joy ketadiga o'xshaydi. Men tirik qolmayman-ku tepagacha. Ha, nima nega bo'lmasa 5 ta joy berdim sen pachoqqa. Mayli, fikrni bir joyga jamlab o'tish kerak. Yo'q, oxirigacha o'tishning iloji yo'q. Men ushla otib turaman. Buni ham o'ylagandim o'zi. Xo'sh, ikkitaligidan qanday o'tish mumkin? Mana bu yerdan to'g'rimi? Voy, o'lay dedim. Tirik qolding. Men ushla. Menimcha bu asli bosqichdan o'lmasdan ham meni xato qilishga ataga bittagina imkoniyatim qoldi. Ajoyib. Menimcha bu uskuna jonni to'ldirish uchun, to'g'rimi? Lekin meni hozir jonim to'ldi. Mayli, davom etamiz. Xo'sh, qani sakradik. Menimcha uddalayman. Ataga bittagina jonim ketdi. Ajoyib. Agar har safar mana shunday to'g'ri sakraydigan bo'lsam, voy, la'nati. Bu yerda ikkitasi kesishgan-ku. Bu yerdan o'tib bo'lmaydi. Bo'ladi. Yo'q. Endi boshqa menda xato qilishga imkoniyat yo'q. Xuddi hardcore o'ynayapman desam ham bo'ladi. Xo'sh, bu yerdan endi qanday o'taman? Menimcha menda g'oya bor, shunaqa qilish mumkinmidi? Mumkin. Oxirgi lazerdan tirik o'tsam kifoya. Tirik qoldim. Bittagina jonim qoldi, lekin qanday qolganidan tirik o'taman, hali eng qiyinlari oldinda bo'lsa kerak. Bu esa labirintga o'xshayapti. Mayli, labirint unchalik ham xavfli bo'lmasa kerak. Hech bo'lmasa shu yerda o'lmayman aniq. Aytgancha, dunyodagi eng katta labirint qaysi ekanligini eshitganmisiz? Qaytib chiqdikmi? G'alati. Mayli, yana bir bor urinib ko'ramiz. Dunyodagi eng katta labirint bu Mason labirinti hisoblanadi. U Italiyada joylashgan bo'lib, uzunligi 3 kilometrdan oshiq. Va bu ham yetmaganiga u oddiy devordan emas, butunlay bambukdan qurilgan. Bu labirintlar ustasi bo'lib ketay, bunchalik murakkab qurding. Ana uzunlarga qarab borsam bo'ladi. Demak, aniq chiqish bu yerda yoki bu yerdamikin? Ha, menimcha to'g'ri ketyapman. Qayerda qolding mana? Yo'q. Mana bu devorning orqasida. Yo'q. Mana bu devorning orqasida. Topdim. Fire door, olovli devor. Bu nimani anglatarkina? Hozir bilib olasan. Ha, savollar qolmadi. Umuman olganda bu yerda hammasi oson. Shunchaki tepaga lavaga tegmasdan chiqish kerak. Oson, chiqcha ko'raylik. Qishloqqa sen rostdan ham yaxshiroq narsa o'ylab topa olmadingmi? 3 ta lava qo'yib qo'ydingmi? Bundan chiqish umuman muammo bo'lmaydi. Shunchaki mana bundaysiga sekkingina harakatlansak hech qanaqasiga bu muammo bo'lmasligi kerak. Urib mana shunday tegib ketadi-yu, lekin bu unchalik ham qo'rqinchli emas. Deyarli jon olmayapti. Ozginagina qoldi va marra meniki. Bular yana kimlar bo'ldi? Qor bolalarmi? Tanish, bular meni sodiq yordamchilarim. Nima? Qor bolalarmi? Ular hech zamonda xavfli bo'larmidi? Qurol ushlab olgani bilan otishni bilmaydi. Bilarkan. Xo'sh, yoqimtoy qor bolalarmikan? Ha, juda ham yoqimtoy. Bu sandiqda esa, bularni men olaman. Terminatorga aylandim-ku. Bu ko'k go'sht nima qilishini bilaman, u 1 soniyada yeyiladi. Bular ham seni qutqarib qora olmasligi mumkin. Bittagina jo'nay qolgan. Xavotir olma, men hammasini uddalayman. Xo'sh, qorbonlar, ikkinchi raundga tayyormisizlar? Faqat undan oldin ovqat yeb olaman va jangga qani yong'in hammani yo'q qilaman. Ha, endi bo'lmayaptimi? Qassaxalar bilan sizlarni yo'q qilish shunchaki maroqli. His qilyapsizlarmi qurolimning kuchini? Hammangni parchalab tashlayman. Qani bo'ldimi? Shu xolosmi-da? Sen ikkalang qolding xolos. Mana senlarga hammangni parchalayman. Xo'sh,
Ha, nima deysizlar? Nimadir deyapsizlarmi? Nimadir urmoqchi bo'lyapsizlarmi? Yarimtagina jonim ketdi xolos. Sen hali xursand bo'lma, keyingi topshiriqdan aslihan gap qolib qolmaydi. Tushunmadim, buni ochib bo'lmayapti-ku. Qanday ochish kerak buni? Balki parchalash kerakdir. Xo'sh, menimcha bu befoyda. Hattoki minigun ham olmasa parchalay olmaydi. Lekin 4 dona so'z qalbni parchalashga yetadi. Kechirim so'radim-ku, o, mana bu yerda dastak bor ekan-ku. Bo'ldi, tushunarli. Bu yerdan qanday chiqish? Qani eshik ochildi. Xo'sh, bu yerdan qanday o'tish kerak? Tushunishim bo'yicha bular meni pastga itarib yuborishga harakat qiladi. Sal qolsa ketib yuborardim. Menimcha yerga qulasam, hatto bu aslahalar ham meni saqlab qolmaydi. Bu yerdan o'tish uchun menda g'oya bor, shunchaki yugurish kerak. Yugurdik, voy, yiqilib ketaman-ku. Hozir qani. Nima, do'rbozmisan sen? Ozginagina qoldi, qani. O'tdim. Lekin yiqilib tushishimga oz qoldi. Meni endi bo'z kutayotganga o'xshaydi. Iloyim oxirgi joningni sug'urib olsin. Qoch yo'limdan. Hozir seni bossingga ko'rsatib qo'yaman. Haqiqiy jang qanaqa bo'lishini. O, gigant zombi. Seni hozir parchalab tashlayman. Qani, mana bu yerda berkinish kerakmi? Berkinib o'tamiz. Qani, bu bossing juda ham kuchsiz shekilli. Menimcha 4-ta o'qimga ham bormaydi. Kuchliroq boss qo'ymaysanmi? Sharmanda qildi-yu, shuncha umidim bor edi undan. Kachkaman deydi. Xo'sh, qishloqim, men seni zinapoyangni butunlay o'tdim. Endi bo'lsa va'dangni bajar. Yaxshi. Xo'sh, qishloqqa tezroq yer tagidagi TNTlarni yo'q qil, hamma yer portlab ketmasidan. Shuncha TNT chiroyli portlasa kerak. Portlatishda xayolingni ham keltirma. Sen bularni hammasini tozalashing kerak. Bilasanmi nima? Men o'ylab ko'raman degandim. Yo, unaqa qilma. Bye. Sen nima aqldan oz deyman? Qoch!